O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev 1932 yil 17 dekabrda Farg'ona viloyatining Katta Tagob qishlog'ida tavallud topdi. Otadan juda erta yetim qolgan Xudoyberdi bobosi Erkaboy va buvisi Robiya bibilarning tarbiyasida o'sadi. Xudoyberdi To'xtaboyev o'z bolaligi haqida shunday deydi. 1943 yili Toshkent detdomiga majburlab keltirilgan Qo'qonlik 13 bola uyga qochdik. Qo'qongacha piyoda ketdik. Qishloqma qishloq tilanchilik qildik. Duch kelgan joyda tunadik. Bir qizcha yo'lda o'ldi. Yana bir sherigimiz non olib kelaman deb qaytmadi. Sentyabrda yo'lga chiqqandik. So'nggi kecha bir chuqurda tunadik. Uyg'onsak, ustimizga qor yog'ibdi. Qishda uyga kirib bordik. Chunki och bo'lsak ham ota yurtimizda bo'laylik dedik. Dunyoda faqat o'zbek farzandlarigina ota uyim chirog'ini yoqsam deydi. Bo'lajak yozuvchi 1949 yili Qo'qon pedagogika bilim yurtini va 1955 yili Toshkent davlat universiteti hozirgi Milliy universitetini bitirdi. So'ng bir necha yil Farg'ona viloyatining Bag'dod, O'zbekiston tumanlaridagi maktablarida o'qituvchi, ilmiy bo'lim mudiri, maktab direktori lavozimlarida ishladi. Bo'lg'usi adib 1958 yili Toshkentga keldi. 12 yil davomida turli gazetalarda ishladi. Hozir Javob, qalami o'tkir jurnalist sifatida elga tanildi. Jamiyatdagi illatlarni fosh etuvchi 300 dan ortiq feletun yozdi. Ilk hikoyalar to'plami Shoshqaloq nomi bilan 1961 yil yozilgan. Asarlari, ya'ni qissalari. Feletondan keyin Sir ochildi, Sehrli qalpoqcha, Muhabbat qo'shig'i, Jonginam shartingni ayt, Konizar yulduzlari, Omonboy bilan Davronboy sarguzashtlari, romanlari, Sariq devni minib, Sariq devning o'limi, Besh bolali yigitcha, Qasoskorning oltin boshi, Yillar va yo'llar, Shirin qovunlar mamlakati, Mungli ko'zlar, Jannati odamlar kabi asarlari bilan butun dunyoga mashhur bo'ldi. 1982 yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, 1991 yil O'zbekiston xalq yozuvchisi unvonlari bilan Xudoyberdi To'xtaboyev taqdirlandi. Bolalar uchun atab yozilgan Sariq devni minib romaniga to'xtalsak. Sariq devni minib asari 1968 yilda yozilgan. 24 dan ortiq tilga tarjima qilingan. Italiyalik buyuk bolalar yozuvchisi Janni Rodarining tahsiniga sazovor bo'lgan. Bosh qahramon Hoshimjon. 1972 yili Rimda Janni Rodari xalqaro bolalar adabiyoti forumi o'tkazadi. Ko'p qatori borgan Volshebnaya shapka unga ma'qul tushadi. Asarning bir bobini tarjima qildirib, so'z boshi yozib, mashhur Unito gazetasida e'lon qildiradi. So'z boshisida esa shunday jumla bor. Quvnoq yumordan italyan bolalari ham bahra olsin dedim.
2012-yil Sihrli qalpoqcha kinosi ishlandi. Rejissyor Sarvar Karimov. Ushbu film Moskvadagi xalqaro 15-chi Skazka kinofestivalida ertakdagi yumor uchun yo'nalishida g'olib bo'ldi va billur kalitcha sovrini topshirildi. Hoshimjon rolini ijro etgan yosh aktyor Bunyod Rahmatullayev esa eng yaxshi aktyor nominatsiyasida g'olib deb topildi. Aziz o'quvchilar, qani endi biz siz bilan Sehrli qalpoqcha asari haqida bilimimizni sinab ko'raylik. Hoshimjon qalpoqchani qayerdan topdi? Topib olgan qalpoqchani sehrini qanday sinadi? Qalpoqchaning sehri bilan dastlab kimni fosh etdi? Uydan chiqib ketgan Hoshimjon dastlab qayerga bordi? O'ylaymanki, mana shu darsimizdan keyin o'qimagan bo'lsangiz, albatta Sehrli qalpoqcha asarini o'qib chiqasiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev 2021 yil 21 mart kuni vafot etdi.